Alaykum, Olti ariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka uka singillar. Mana sizlarga bir bosh simental hunarchini ko'rsatmoqchimiz. Qo'ldan kelgancha layklar tirsillatib bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yaverasizlar akalar. Manfaatli zo'r video bo'ladigan umiddamiz. Olib sotar akamizdan Abjabbor aka. Tuzimsiz? Assalomu alaykum. Tuzimsiz? Yaxshi, rahmat. Ha. Dodona sementalimiz bor edi, sotiladigan. Ha. Necha oylik bu endi? Ha. Hamma yo'g'i. 5 oyligi, 5 oylik. Aha. Bo'ylari 110 santimetr. 5 oylik, bo'ylari 1 Tanijoni soz santimetr. xohlasa. Aha. Ayollar bir qator, kasalxonani bir qator yetkazib ketaveramiz. Ha. Arqonga tushmagan. O'rada yuribdi. Qonunlarga hamma yo'g'iga garantiya berasiz. Bemalol tekshirtirib olib ko'ramiz. Mana akalar, hozir yelinlarni ko'rsatamiz. Lekin arqonga umuman tushmagan ekan. Arqonga umuman tushmagan. Otchilarga bir qator so'slar ko'rsatib ko'ramiz. Mana akalar. Tanijoni sog', xudo xohlasa. Xudo xohlasa zo'r. Siyer qo'laman deganga juda tushadi bu mol. Timshoq. Hali bezov. Hozir sut ichyaptimi bu? Yo'q, to'liq sutdan chiqib bo'lgan bu mol. To'liq sutdan chiqqan, yem hashir yeyapti. Yem hashir, silos kepa yeyapti. Hozir umuman sut ichgan yo'q. Yo'q, umuman sut ichgan yo'q. Mana akalar. Faqat kepak silos. Kepak silos yeyishyapti ekan akalar. Ushoqi chiqmabdi-yu. Zavodskiy to'qol. Zavodskiy to'qol. Narxini yo'lda qilib zo'r qilib berarsiz-a men obunachilarimga. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Kelishtirib berishadi akalar. Olti ariq chorvadan desalar yana ham kelishtirib beradi xudo xohlasa akalar. Men obunachilarim xonajinni juda yaxshi ko'radi-da. Xonajindan chiqaring deb ko'p yozishadi. Lak qo'yib ko'rasizlar, olmagan odamlar. Sizlar lak bosib ko'rasizlar akalar. Ha, yoqlari ham istakan tuyoq. Baqbaqalari ham. Baquvvat. Buni Tanijoni sog' xudo xohlasa. Onalari necha litrdan sut bergan ekan bilmaysizmi? Onalar necha litr sut bermasligini bilinmani, to'g'risi gap katta narsa onalari. Biz ham onalarga qarab, otalarga qarab nima qilamiz? Kelsa ko'rsataverasiz ota-onasi. Qiziqqan odamga videosini tashlab beraveramiz. Video syomkalar qilib olganmiz. Fermadan chiqqanmi yo? Toza fermadan chiqdi. Fermadan chiqqan. Astrskiymi endi bu yo? Bilmadim, astriski bu, balkim astriski bu, ammo katta narsa onalari. Ayoqlari Astrskiy. uzun akalar. Astrskiy desa kerak. Astriski Chexiya mollari ham ko'payib ketyapti hozirgi paytda. To'qol ekan akalar. Zavodskiy to'qol mana choqni o'rni yo'q umuman bu yerda. Yillarni bitta ko'rsatib o'taylik-da. Mana akalar. 6 ta ekan shekilli. Endi buni narxini necha bilasiz? 17,5 kelishtirib beramiz. 17,5 million. Kami bordir. 17 million ham deyvering endi. Yo'q, 17,5 qilaylik. Shu ustemgilar ham qimmatda. Ustemgilardan shu nimaga paytga kelgungacha ancha qiynaveradi odamni. To'g'risi gap. Men obunachilarimga sal kelishtirib bering. Xohlasa kelishtirib beramiz. Telefon qilishaversin. Kelishtirib berishar ekan akalar. Tortishib kelib ko'rib olaverasizlar. Bemalol. Qiziqqanlar telefon qilsalar, xudo xohlasa yo'lida qilib berasiz. Xudo xohlasa. Bo'ylarni etdik. 5 oylik ekan akalar. Ichi arqonga o'rganmagan ekan, o'shaning uchun ichi tekshirmayapti. Bo'sh yuribsizlar mollar. Akalar 30 ga maqlinga rozi bo'lasizlar. Telefon nomerni ayting. 90lik 90lik 778 778 0493 0493 qo'ng'iroq telefon qilaverasizlar akalar. Telegram ham bor. Telegram hamma yo'q bor. Telegram WhatsApp bor ekan. Bemalol telefon qilishaveradi. Yo'lida qilib berishadi xudo xohlasa akalar. Haqiqatda sigir qilaman deganlarga zo'r tushadi. Sutemlilardan ham topib beraverasiz. Yo, Xudo xohlasa telefonlashaversin. Telefon Harakat qilsalar ham qilamiz. Topib berishaveradi akalar, xudo xohlasa. O'tizgan vaqtingga rozi bo'lasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Laklatir sizlar bosaverasizlar.